Bolalar, sizlar bilan men har doimgi Jamoldim, mani o'rtog'im Behruz. Hammaga salom bolalar, bugun men Behruz deb hozir biz zombi. Bugun biz sizlar bilan Counter o'yinida zombi rejim o'ynaymiz. Bu degani, agar sizlarni zombilar yeb qo'ysa, sizlar ham ularni qatoriga qo'shilasizlar va biz ikkalamiz odam bo'lib bu o'yinni boshlab olamiz. Kim bugun agar kim ko'p kill qilsa, o'sha ikkinchisini ko'tiga tepadi. Yoki 10 ta chertadi, tanla. 10 ta chertadi. Bo'ldi, 10 ta chertadi. Videoni oxirida ko'ramiz. Kim 10 ta kim 10 ta chertadi, kimni Video jarayonni ham ko'rsataman. Uy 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 uy. Ay, vuy, bular yomon. So'kdingmi o'rtoq? Bular yomon dedim, vuy, bular yomon dedim. Ay, yo'q, man voy blo deb eshitdim man. Ana, endi o'zing so'kding. Voy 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 voy. Voy, man o'ldim. Bo'ldi, endi Behruz vahshiylarcha o'ldirib ketamiz. Behruzga anaqa yo'q, nima desam bo'larki, rahm yo'q. Rahm shafqat yo'qmi? Yo'q, rahm shafqat yo'q. Sani просто g'arch g'arch qilib o'pkalaringni ochaveramiz. Rahm shafqatga tupurgan inson. Cho'tta man jigarlarimni otyapsanmiz, ha? Xavfga o'ldirdingmi mani jigarimni? Ey, yo'qoli. Basaramga chiqib keladi. San mani jigarimni o'ldirdingmi? Buyoqqa. Axki jonim 200 ishonmasam. 200 ming. Buyoqqa 197 qoldi. Voy, o'zi 37 ga aldab o'tirdim. Behruz o'zi bir legenda. Voy. Behruz aura qilib qo'ymabsan. Давай. Behruz aura mashlaura bo'ldi. 11 ta kill. O'sha bu yerda bunaqa qilish kerak. Bu zonada professionalmiz biz o'sha. Ishonasizlarmi o'rtoqlar, 3 yildan beri shu o'yinni o'ynaymiz. Har doim mana shu taktika bilan bir 300 ta kill qilib tashlaymiz. Orqamga qarab yubor jigar. Man qo'qib qo'yishadi hozir. Behruz qoqilyapti rostdan ham. Qoqilma jigar, qoqilishingga hali bor. Bilmadim hali bormi yo'q. G'ajishyapti, o'zi g'ajishyapti. Biz ham bitta AWP bilan turib olamiz, урон i katta оружие bilan-da tepadan. Mana bu bachchalarni otib turamiz. Ha, man jonimni to'ldirib olaman. Headshotlar berib tirik qoldingmi? Ha? Voy Jonimni maraz. yomon qo'qib qo'yishdi. Bor yo'qol, bu mani joyim. A, babi sanga tegmayapman. Voy voy voy. 168 bo'ldi, bo'ldi, amma bu yoqqachi o'zi. Chetga turib olamiz. Sakramoqchi bo'lgan kallasi yo'q zombilarni o'ldiramiz. Headshot kellar. Borlarni man bitta otaman man, o'zim yo'q boraman. San pastga qara o'rtoq, kirib ketganlarni. Mana mana sakrayapti ko'rasizlarmi? To'g'ri, turganlarni otish ancha osonroq. AWPni урон i katta bo'lgani uchun va uzoqda bemalol ota olish uchun AWPni sizlarga anaqa tavsiya beraman olishni. O'ynaganlar bor a? O'rtoq shu videoni ko'rayotgan 90% odam o'ynaydi Counter. Yoki umri davomida hech bo'lmasa o'ynagan. Mana sizlarga savol. Kommentga yozib qoldiringlar. Sizlar umringlar davomida вообще Counter o'ynaganmisizlar yoki umringlar davomida bir marta ham Counter o'ynamaganmisizlar? Hop, sekundini ko'paytirib qo'y. 60 sekund qilib qo'yibsan, o'zi 30 sekundda ketdi. Uzr jigarim, uzr, uzr. Qani sekund? 300 sekund pulimizni ham max qilib qo'ydim. VIP. Va bular yoqmayapti jonzotlar. Asab ketdi. Bo'ldi, tirik qoldik menimcha 100%. 12 sekund. Nimani hal qiladi, nimani hal qilmaydi? San o'lib yuborsang zo'r bo'lardi masalan, jigar. Men o'lib yuboraman. Bo'ldi, короче, AK 47 ni olamiz, mana jahlim chiqdi. O, kellaring. Ke. Ke. Otilmayapti menda. Manda otilyapti. Bo'ldi, давай, raund 2. Ey, yo'q, raund 3. Endi mana bitta bitta tatar bolam kelayotgan ekan, bu tatar bolam otib qo'yamiz. Tatar bola? Senga tatarman dedimi? Ha? Tatarman deb aytdimi? Endi zombi aka laqam qo'yib qo'yaveradim. Laqamsiz qolmasa. Eng yomon narsa laqamsiz qolish, to'g'rimi? Ha. Yo'q, moldek kelyapsanmi? Man bo'lmaganda ularning o'rtoq. Mani kelyapsanmi deganim bu просто прикол ga. Pediatr o'ldirdim. Predator. Hunter, hunter, охотник o'ldi. Uyga kiramizmi? Uyga? Ha. Aqlingami? Aqlingami? Harakat. Kuching yetadimi? Kuchliroq pulemyot, mulemyot olsam, man bemalol kirib ketaman. Man ham bemalol kirib ketaman, da erkakchasiga. Ta, hozir pulemyotga pul yig'yapman men bilan. Ha, man ham pulemyotga pul yig'yapman. 12 ming bo'ldi menda. Ha, sen pulemyotga pul yig'yapsan. Menda 5 ming bo'ldi, 6 ming bo'ldi. Kambag'al. Kilimni chopmagin. Men kimni kilini chopmayman? O'q ham qolmabdi jonivor. Ya, o'lding, o'lding, o'lding. Ah, Sal qochib olarding. Xursandligini qaranglar o'lding deb. Ya xursand mashinam, просто o'lding, o'lding dedim-da. Ah, xursandchilikdan, to'g'ri. Film o'tdi. Mani ham o'qim tugadi. Bo'ldi, ketdik, kiramizmi? To'xta, to'xta. Maza qilayim. Ha, kirur, jigar, keyin man bir keyingi o'yindan kirarmi? Yo'qali. Voy, bo'ldi, домой. Shu o'lmas set qilib oldim man o'zimga. O, buyoqga. Ma. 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 Mabodo pulemyotda o'q tugab qolsa ham qo'rqadigan avtomatlarim bor. Ma. Брат, yordam ber, брат, yordam ber. Ma. Ma. Ma, домой. Просто videoda ma, ma deb o'tiribmiz, o'rtoq. Qo'ylar ham merab o'tiradi. Nechta kill? 36 ta. Va, ana. 42 ta, voy, oshib ketdi, брат, ikkalamiz. Buyog'imizni boshiga 3 martami, 10 tami chertam. Video jarayonini ko'rsanglar bo'ladi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Ko'rsatamiz. Ketdik, mana buyoqdan kirib olamiz bu yoqqa. Ha, kiramizmi уже? Ha, ketdik. Ketdim. Kontur davomidagi eng ikkita dumbil askarlar. Yo'q. Oy, oy. Tepaga, tepaga, tepaga. Dumbillar. Tepaga spiraldan. Bu yerdan tug'ilishadi, ahmoq. Tug'ilishmaydi, tug'ilishmaydi. Voy, ana man tepaga chiqib oldim. Bola, agar bu videolar sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlar mani поддержка qilmoqchi bo'lgan bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar.